Usta akalarim sizlar uchun naborni jinnisini olib kelib qo'yganmiz. Endi aniq eski shpatellardan foydalanib yurishingiz hojat bo'lmaydi. Mana bu ko'rayotgan variantingiz Ferro brendidan shpatel naborni jinnisi. Men ichini ochib ko'rsataman. Mana qarang. Xuddi shu ko'rayotgan komplektning narxi qancha deysizmi? Atigi 74 ming so'mga do'konimizdan bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Qarang, komplektida nimalar bor? Sanab beraman. Mana ko'rayotganingizdek, mana bu держатель bo'ladi. Agar mabodoga qo'lingiz yetmaydigan baland joylar bo'ladigan bo'lsa, shunda ulab turib, bemalol shpakilovka qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari qarang, 250 razmerdagisi, 400 razmerdagisi, hop, 600 razmerdagisi и 800 razmerdagisi 250 dan 800 razmergacha bo'lgan variantlari chiqadi. Ko'ryapsizlar. Undan tashqari mana ko'ryapsizlar, запасной hammasiga alohida rezvalari ham chiqadi. Xuddi shu ko'rayotgan komplektimizni atiga 74 ming so'm oylik to'lov bilan Elitstroydan xarid qilsangiz bo'ladi. Bu 12 oy muddatga hisoblangan. Agar mabodo boshqa oilaga kerak deydigan bo'lsangiz, 3 oydan 12 oygacha do'konimizdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Muddatli to'lovga 74 ming so'mdan, naqdga olaman deydigan bo'lsangiz, eng optimum narxda faqat Elitstroydan olib ketsanglar bo'ladi.